Xo'sh, men mana shu ko'rayotgan savollaringizga javob bugun olasiz. Va oxirida agar qanaqadir da savollaringiz qolib ketsa, bemalol menga yozsangiz bo'ladi, yoki mikrofonni yoqib gapirasiz. Navbatdagi savolim qizlar, rahmat hammaga. Da menga anoqotganingizga. Da darslar his qilaman bugun bizni obязательно. Qizlar, bu sizlarga savolda, misol uchun, vot hozirda mana Oriflame, mana shu proyekt step by step, qadam va qadamda mana shu sistemani o'rganib borasiz. O'ylab ko'ring, agar misol uchun birinchi 10,000 dollar pulingizni ishlasangiz, mana shu proyekt orqali qanday ishlatgan bo'lardingiz? Давайте азгина сизлар билан мозгимизни тренировка қилиб кўрамиз. Азгина сизлар билан орзу қилишни ўрганамиз, потому что кўпчилик зўрғи рўзғорига пул етказади и қанақадир катта-катта нарсаларни орзу қиламиди ҳам, қилмайди ҳам, чтобы куйиб қолмаслиги учун, чтобы қанақадир ўксиб қолмаслиги учун. Давайте ҳозир тасаввур қиламиз, вот биз сизлар билан 10,000 доллар ишладик. Қатки сиз кетказган бўлардингиз мана машу пулни. Азгина бўлишинг. Misol uchun kimdir kreditlarni yopardi, hamma qarzlardan qutulardi, kimdir moshina olardi yangi, to'g'rimi, kimdir наоборот uy может быть первоначальный взнос qilib o'ziga kreditga uy olardi, может быть uy qurilishiga tikasizmi yoki uyini jihozlaysizmi o'zingiz xohlaganingizcha yoki ota onangizni umra safar haj safariga jo'natib yuborasizmi yoki может быть o'zingiz oilaviy farzandlaringizga dengizga chiqib plyajlarni dengizlarni ko'rsatib mana shu emotsiyalar ko'rgisi keladimi yoki может быть nimagadir tikasizmi? Buni o'ylab ko'ringda, mana 10,000 dollar sizda bor, qatki o'sha pulni ketkazgan bo'lardingiz hozir. Nimaga сразу darsimni mana shu savoldan boshlamayman? Потому что qachonki sizda aniq qanaqadir maqsad paydo bo'lsa, то есть siz конкретно вот ko'zingiz oldi tasavvur qila olsangiz, nimani xohlayotganingizni, o'shanda siz уже как бы точка B, пункт B sizda paydo bo'ladi. Mana mana shu biznes orqali siz o'sha punkt B'ga yetib olishingizni tushunib yetasiz. То есть doim qanaqadir ishni boshlayotganda aniq maqsad bilan boshlashingiz kerak. Bu, то есть вот kimdir uchastka olishimiz kerak, domda turamiz, uy olishga harakat qilardim, orzularimdan biri kruti, вот классно. То есть boshqalar ham yozinglar, agar sir bo'lmasa, конечно же, потому что, вот даже может быть yozmasangiz ham siz o'zingiz uchun tasavvur qiling, nimaga ketkazgan bo'lardingiz, потому что hammasi realni qizlar. Mana shu biznesga kelib, haqiqatan zo'r daromad topayotgan qizlarimiz juda ham ko'p komandamizda, alhamdulillah, juda ko'p istoriyalar bor. Qachondir bilasanmi, 20-yoshli student bo'lib o'zim boshlaganman, juda ikkilanganman qizlar, sizlarga o'xshab juda qanaqadir hayajonlanganman, o'xshaydimi, o'xshamaydimi, vdruk qanaqadir kuyib qolsamchi degan har xil xayollar manda ham bo'lganda, misol uchun xuddi hamma yengiladi ekan. Lekin o'shanda nuqta tavakkal boshlayman deb, sinab ko'raman deb o'zimni mana shu biznesga kirib kelganman. Endi vot o'ylab ko'ringlar, 8 yil o'tdi qizlar. 8 yil ichida alhamdulillah komandada juda ham ajoyib natijalar bor. Xil daromad topadigan ayollar, qizlar bor. Kimdir davlat ishlab turib qo'shimcha 8-10 millionlab topadi. Kimdir 16 martada ijarada uyma-uy ko'chib, kreditini polностью uy olib, kottejli bo'lib, kreditini polностью uzib, hozir endi xohlaganicha o'zini uyini remont qilib, jihozlab yashayotgan ayollar bor qizlar. Kimdir farzandini erga berdi, kimdir bir oylik, bitta katalogli даже oylimiz, bitta katalogli daromadi qizini bir yillik kontraktini pulini topadi qizlar. Tasavvur qiling, bitta katalog o'zida bir yillik kontraktini pulini topadi. То есть mana shunaqa rezultatlar bor qizlar komandada. Kimdir uyini polностью то есть noldan qurishga tikib, ichini xohlagancha uy ko'taryapti. Kimdir mashinali bo'ldi qizlar. Kimdir onasini, otasini haj safar, umra safarlariga jo'natyapti mana shu biznesga ketdilar. И hammasi оказывается реально ekan qizlar. Hammasi mana bizani sizlar bilan jamoamizda bo'layotgan ishlar. Davlatda ozgina natijalar bilan bo'lishaman. Mana birinchi slaydda, birinchi rasmda bu mani o'zimda yaqin o'rtog'im, mani kundoshim billa boshlaganmiz, ishi boshda azob bo'lmagan, ishonmagan. Keyinda mani natijamni ko'rib, sekin ko'tarilayotganimni ko'rib qo'shilgan qiz. Birinchi direktorlarimdan hisoblanadi. Endi rossiyskiy komanda orqali azob bo'lganligim uchun, то есть rossiyskiy sponsorlarimiz ham rossiyskiy и komandam ham Rossiyada bor. Keyin уже 19-yilda ofitsialni Oriflame O'zbekistonga kirib borgandan keyin O'zbekiston bilan ishlashni boshladim noldan. Mana o'zim yaqin o'rtog'im, yaqin kursdoshim тоже mana shu biznesda ko'tarilib, заработала более 4 миллионов рублей, 540 миллион сумма, agar so'mga chaqadigan bo'lsa, 540 миллион сумма oshiq pul уже ishlab qo'yibdi. O'zini yoqtirmagan ishidan bo'shab, mana hozir свободный графикда maza qilib, internetdan turib ishlab o'zini daromadini topib yuribdi. Keyingi примерimiz, keyingi misolimiz natijalardan biri bu Laylo Patajiyeva bo'ladilar.
har 3 haftada 8 10 12 million daromad topadilar. Hozir dekretdalar. O'zi da o'zlarining kasblari o'qituvchi. Boshda tojo ikkilanib turib kelgandilar. Esimda bor, ikkilanib birinchi zakazlarni urgandilar. Mana hozir alhamdulillah shuna daromadga chiqdilar. Keyingi rezultat bular Muqaddam Bergashova bular Andijonli anunda nima deydi? ZAGS xodimi, ZAGSda ishlaydilar. To есть qanaqadir yomon to'g'risiz emas, lekin mana mana shu biznesni qo'shimcha biznes qilib o'zlarida, то есть 10-12 million har 3 haftada qo'shimcha daromadlarini topadilar qizlar. То есть o'zingizlar ko'rsangiz bo'ladi. Oliy ma'lumotli odamlar ham mana shu biznesni tanlashadi. Ular orasida da oddiy uy bekalari ham bor. Masalan, Shahnoz Karimova bilan Toshkentdalar har 3 haftada 7-8-9 million daromad topadilar. 3 ta farzandlari bilan uyda o'tirib oddiy kelin bo'lmasa. Astorba Baltayeva тоже, да, endi direktori ochdilar, yaqinda direktor darajasini ochdilar, skoro 12 million so'm premiyalarini oladilar bular ham. Mana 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 bu da, то есть mana dengizdan ustida turgan opa bular Sevarpa Qurbonova Surxondaryo Dinodalla qizlar, qishloq ayoli, oddiy qishloq ayoli, 4 ta farzandlari bor. Har 3 haftada, na sekundochku, 15, 16, 17 million pul topadilar. Tasavvur qilinglar, mana mana shu biznesga ketadilar. Xuddi ertaydagi qanaqadir ishongiz kelmaydi, to'g'rimi? Ayol kishi qishloq sharoitidan turib, mana mana shunaqa pullar topishi. Hammasi Oriflame bilan birga. Esimda bor qizlar qanaqa Sevarpani a'zo qilganim. Esimda bor qanaqa bu biznesni boshlaganlari. Esimda bor qizlar qanaqada o'sha payt mana 3-4 million daromadimga qiziqib kirib kelganlari esimda bor. Mana hozir, da, mana yaqinda kechigimda Turkiya sayohatidan qaytdilar, bepulga Turkiyaga kazvorudi bularni. Mana kuzda Tailandga ketadilar qizlar. O'tgan yil тоже Antaliyaga bir haftaga bepulga borib keluvdilar. Premiyalarni olib yurdi. Bu qisqasi mana mana shunaqa odamni o'zini hayotini o'zgartiryapti mana shu biznesda. Premiyalarimiz juda ham ko'p na samom delida. Endi hammasini gapirib o'tirsam, darsi to'liqda mana shu direktorlarimiz haqida gapirib o'taman. Alhamdulillah da, то есть yana ko'payib boryapti, yanada oshib boryapti, no, ну, bu sizning menga cho'qanadir boshqacha fakt. Ozgina o'zim sponsorlarim haqida gapirmoqchiman. Mana a'zo qilgan qiz, men bilan teng, men bilan baravar qiz, 95-yil, da mana Dasha, mana shu qizga qiziqib kelganman o'sha payt, 20 yoshli qiz, da qanaqasiga mashinani pul topadi deb, mendan 1 yil oldin a'zo bo'lgan edi bu. I 1 yil da 1 yil ichida где-то 5000 dollar ishlab qo'ygan edi. Oriflame'da qanaqasiga bu shunaqa pul topyapti deb qiziqib a'zo bo'lganman shunga. Qisqasi, mana 9 yil davomida 3 milliard so'mdan oshiq pul ishlabdi. 3 ta kvartirali bo'lgan, tasavvur qilinglar, o'sha payt просто ovoza bo'lib ketgan hamma yoyga 21 yoshda o'zining mehnati bilan, da qiz bola boshi bilan 2 xonali kvartira sotib olib, novostroykadan uyini polnosti remont qilib, Oriflame'dan topgan puliga polnosti jihozlab, da o'shatga ko'chib kirganda просто vau deb o'rganmiz. Tasavvur qilinglar, undan keyin yana 2 ta kvartirasini sotib oldi, mashinali bo'ldi, da sayohatlarga chiqib yurdi. Nu qisqasi kompaniya bilan Oriflame'dan birga, da sizning hayotingizni o'zgartirib kelyapti. Uni sponsor, mana sponsorimiz sponsori тоже Jamila Garbatka. 3,5 milliard so'mdan oshiq pul topib qo'yibdi, тоже kvartirali, da 2 ta kvartira sotib olishgan, mana Moskvada ham kvartira sotib olgan, mashinali bo'lgan. Sponsorimiz sponsor 9 milliard so'mdan oshiqda topgan. Hozir mana shu onlayn sistemamiz mana shu tashkil qilib, придумать qilgan ayol, Kukushova Olga o'zining xo'jayini bilan ishlaydi. Тоже, да, то есть kvartirali bo'lgan, mashinali olgan, da, то есть sayohat qilib qisqasi haqiqatan o'zini noldan, nishita, kambag'allikdan ko'targan ayoldek, haqiqatan. Da, agar istoriyasini eshitsangiz, просто hayron qolasizlar. Onasi ruhiy kasal bo'lgan, otasi yo'q, akasi ishga chiqib ketishganda, vohli ishga chiqib ketishgan, ishlashga majbur bo'lishgan, bitta mushta edadi, bir xil payt och qolgan kunlarimiz bo'lardi dedi. Hatto juda yosh bo'lib ishga chiqib ketgan, da o'qigan, ishlagan, o'qigan, ishlagan, i mana shu kompaniyaga kelib o'zini sinab ko'rib, o'zini o'zi ko'targan ayol. Mana shunaqa qizlar, mana shunaqa premyerlarimiz bor. Da, haqiqatan mana shu bilasizmi, 8 yil ichida men juda ko'p istoriyalarni ko'rib kelaman, juda ko'p odamlarni da ko'raman, hayotini haqiqatan o'zgartirib, mana shu biznesdan foydalanib, da mana shu imkoniyatlardan foydalanib kelayotganini da ko'rib, o'zim ubeditsiya qilib kelaman shu yilgacha. Paytim juda yaxshi ko'raman shu da ishimni. Mana shu da mashinalarning orasida siz ham bo'lishingiz mumkin. Tasavvur qiling, o't hozir siz ham noldan boshlayapsiz, mana shu darsga kirdingiz, eshitdingiz mana shu sistemanda, nuqta davas sinab ko'raman deb qaror qilib, sekin-sekin har kuni davrga o'tgan sistemamiz bo'yicha ishlaysiz, o'zingizga albatta vaqt berasiz. I, da, bir kun maz bir kun, da, mana mana shu slaydlarning orasida, mana mana shu cheklarning orasida sizning rasmingiz va sizning chekingiz turadi. Shunaqasi bo'ldi, mana shu mana, to'g'ri, o'zingizlar ko'rasizlar, oddiy o'zbek ayollarimiz shunaqa rezultatlarga chiqotdi-yu. Sizlarni ham ko'ringlardan keladi albatta qizlar. Mana shunaqa. Ketdi u dalishim.
да, немаге арифлейм, да, вообще, давайте азгина факт для хакада габар готама, нема блаз оза арифлейм хакада, давайте кызле, ким арифлейм, да, ким учун арифлейм бы просто косметика, парфюмерия, куча-муча сота берешь и так далее, ким учун арифлейм, вот я могла, ким учун арифлейм факат шу нарса плюс койсан, группаге, агар сиз учун арифлейм факат косметика болса, при этом билмасаңыз, да, то есть там қанақа ассортиментінің мақсулотлар барлығын, сифатын қанақалығын білмесеңіз, да, то есть плюс қойылып, потому что жүді көптеген, на самом деле, факат арифлейм өзіге алды сатып деген тасауыр қылады, факат көчі-мүкөчі сатып жүріш керек деп ойлайды, арифлейм факат шу тарафынан білшады. Да. Чат, мне запись обязательно тащим, сказали. На самом деле, да, жду копчили Арифлейм хакады, толык маалымотты білмейді. Компания Арифлеймге манамашу 57 года, да, сауруқлейл, то есть 57 лбу хазылагам гапмаз, кеча пайда бұл қойган компания, маз қызлы. 57 лдан бері компания, да, ішлап кеуатты, қанчы кризисланы көрді, қанчы, да, то есть такой сложный периодлана чық кетті, 60-тына ашық давлатты өзіне ішін алып кетуатты қызлы, да, сауруқлейлі. То есть, ну, жүді котта тәжірибеге еге болған компания. Компания гигантке азау болып, іші башлау осылы, ішончілі компанияге азау болды дейлі. Иктаки өкелі машу компанияны основать кеген, да, ташкелеткен, получается, и при этом узнан ток ойлы, ойлыдан бөген бұлы, да, как бы пүл учынма скорее, қанақадыр да уланы коттара орзусы бөген, коттара мақсады бөген, одамлеге, мәйді, одамлеге, машу бизнес орқали, машу компания орқали, да, орзусыны амалге ошырышке, ордан берішке, да, харакет қылышке, то есть мақсады шу бөген. Вот. Махсулатты өзі ішіліп шықазады. То есть, бір қыл компаниялы бар, да, қанақадыр заводлады, да, заводлыге пүл беріп, өші башқа сторонний заводлады ішіліп шық, кейін, да, махсулатын садады. Лекен компаниямызы өзіні заводлары бар қызды. Өзіні производствасы бар. Заводынеям өзі, да, как бы, құрген, хамы стандартлар бойынша, хамы нормалар бойынша өзі құрып, өшаны іші да, хамы махсулатланы өзі шықазып, кейін, да, бүтін дүниеге тарқатады. То есть, бұям, как бы, да, серьезный нарса. Илми тадқиқот марказлар бор, тасаввур қилинг, то есть компанияны ўзини, машу анонисида, надида, ишлайдиган, компанияга ишлайдиган профессорлар бор, тасаввур қилинг, то есть қанча пулли тикади, қанча пулли кетади, қанча кўп серьезный тестированиялардан маҳсулотлари ўтади, қанча серьезный сертификатсиялар олади маҳсулотлар, да, то есть, ну, действительно, бунга жуда серьезно қарайди, компания экологияга да жуда эътиборли, и маҳсулотни ҳам ҳаракат қилади на высшем уровне, да, олий даражада чиқазиб, нима дейди, сифати действительно ало даражада бўлишини хоҳлайди. Мана шунақа ассоциатсия прямых продаж деген анунга ташкилотга киради. Бу, как бы, нима дейди, бу серьёзный нәрсе қылды. Агар мысалы үшін, да, дайым шы мысалы келтірмей, агар тасаур қысыз, қанақыдыр боқчы, да, мысалы үшін сертифицирован дәулет боқчасы болады, как бы серьезно, өзің, да, как бы анулары бар, хама документлары бар. И мысалы үшін, махаллезде бітті қайстыр қошнез үйді, шу боқчы очады, и, да, то есть хама болы челан үші, махалладан еғіп, ну, как боқчыда қарап отыргендегі қариман дейді. То есть, ікті қархыл боқчы болады, дорым. То же самое, маш ассоциацияге кірадген компаниялы, жүді серьезно проверкадан отады. Маркетинг план, этический кодекслары, махсулат маркетинг планы, да, то есть хаммасы тоза болыш керек, хаммасы чистый, проверенный болыш керек, кейін уже машу, да, компанияланы орасыге қошылышы мүмкін, машу ассоциациядегі компанияланы орасыге қошылышы мүмкін, қызлы, бұл, как бы, да, серьезный нәрсе. И вот біз аны компаниямыз, мәні машу ассоциацияда бар, да, машу ассоциациядегі бар компаниялы білен бе малой ішләшіз мүмкін, ішіншілік компаниялы қысоқлынады. Установной капитал деген нәрсесі бар, 200 миллионнан ашық установной капиталы қызлы тасауыр қылейін, то есть бұ нема деген, бұ свободный өзіні пүлі, то есть ма бұ оборот деген пүлден ташқары, да, то есть именно компанияның резерв деген пүллер. Агар нема дұрбы қоса, да, если что-то нема дұрбы қоса, да, беймалым ашу пүлден ішләші мүмкін. Кейін, фақат біз аны компания котта тадбірлі дүния бойыш ташкелләштірады, шуния мәді бар берілі, то есть, получается, компанияны өзіні, ма дейді, менеджерский конференциялар бар тасауырлы, то есть, компания фақат не только там, не знаю, директорланы, да, но и менеджерланы четел сайхатларыге чықазварышы мүмкін. То есть, мана сілем, кім мана қазы ештіваткен бұрыс елі, күздігі болады, яң саяхатке беймала сараланшы елі мүмкін, күзді сілі білен құда қалысы четел саяхатке чық керішіміз мүмкін. Абсолютный бейбілге қызлы. Кетті дәліші. Значит, еңгі маркетинг план, еңгі мүшінші елді башынанды, машу еңгі маркетинг план бойынша қызлы дарамадылы 1,5-2 фойызге ашты.
То есть, agar oldin direktor 3-4 million topgan bo'lsa, hozir spokoyno 5-6 million topadi direktor. Tasavvur qiling, biz sizlar ham kerakki mana shu daromadga taklif qildik. Mana shu tema qanaqa ishlaydi? Davay sizlar bilan shuni hozir abturda qilamiz. O'g'lim dars. Men bilmay qolib, buni stolga to'kdi keyinchda. Так, хорошо. Qanaqa? Отлично, спасибо большое. Qanaqa ishlaydi da sistemamiz? Davay tazgina shuni gaplashamiz. Mana Ariflame. Ha, to есть mana Ariflame o'zini zavodlari bor, o'zini ishlab chiqaradigan mahsuloti bor. Da, to есть, ну и odamlar bor. Da, to есть pul topish xohlaydigan odamlar bor, daromadga kelgan odamlar bor, misol uchun, vot biz sizlar bilan mana ko'pincha, da, to есть odam mana shu именно sistemaga daromad uchun qo'shiladi. И sifatli mahsulot bor, da? Sifatli mahsulotdan foydalanadigan odamlar bor. Maqsad, kompaniyani maqsadi mana mana shu o'zini ishlab chiqarayotgan mahsulotini aylantirish, ya'ni оборотini qilish. Ya'ni odamlarga mahsulotini yetkazish, da kompaniyaga pul kelish. Mana mana shu aylanmani yaratish kerak. To'g'ri, kompaniyani maqsadi shu biznesla bilan как раз ki mana mana shu aylantirishni, mahsulotini aylantirishda kompaniyaga yordam beramiz. Ya'ni odamlarga mahsulot yetkazamiz, kompaniyani оборотini qilib beramiz. Tushundingizmi? То есть, tasavvur qiling, там, не знаю, do'kon ochdingiz, mahallada do'kon ochdingiz, o'zingizni do'koningizni ochdingiz-da, o'shani yurg'izishingiz kerak. То есть, siz mahsulotingiz bor, siz maqsadingiz qancha ko'pda, то есть, klient kelsa, siz do'koningizga mahsulotingizni xarid qilsa, shuncha ko'pda sizda оборот bo'ladi. To'g'rimi yo'q? Lekin da farqi nimada? Agar do'kon ochmoqchi bo'layotgan bo'lsangiz, siz yoningizdan katta pul tikishingiz kerak, o'sha magazinni ochish uchun, arendasiga, mahsulotlar to'ldirish uchun, reklama, ishchilar, soliqlar, hammasiga sizni cho'mchingizdan ketadi, to'g'rimi? Abotda siz bir so'm pul sarflamasdan сразу biznesni boshlaysiz, biznes pod ključ deyiladi. Sizga kompaniyada aytayotman, mana shu hamma bosh og'riqlarni, shu dostavkagacha o'zim yetkazaman, da, to'g'ri, uygacha o'zim yetkazib beraman, eshigining tagigacha deyapti. Вот. Так, qizlar, gruppaga yozib yuboringlar, menejerlar iltimos efirga qo'shilishsin, qizlar, yengilar, bormi menejerlarimiz gruppamizda. И вот получается, да, то есть бизнес под ключ deyiladi. Siz nima deydi? Tayyor biznes sistemani olasiz, da, kompaniya sizga hamma bosh og'rig'da mana shu anularni nima deydi? Hamma bosh og'rig'i o'zini bo'yniga olyapti-da. И siz nima qilishingiz kerak? Просто da mana shu kabi tayyor biznes yurgizib ketishingiz kerak и всё. Cho'mchingizdan там pul tikmaysiz, sarflamaysiz, mahsulotni ishlab chiqarishga pul tikmaysiz, uni sertifikatsiyalardan o'tkazib, налогообложение, har xil tarzda finansiy отчётlarga umuman siz bu narsalar bilan boshingizni qotirmaysiz. Bilasizmi, chisto женский biznes. Misol uchun, agar hozir bunaqa narsalar bilan shug'ullanish kerak bo'lgan, men boshim og'rib, achib prosta, то есть, aniqib ketardim, tushunmasdim ham, deb yorardim. A bu yerda sizlar bilan bunaqa narsalar bilan boshimizni qotirmaymiz, chistoda sistema bo'yicha ishlab, prosta оборотni yaratib beramiz, и всё. Tayyor biznes под ключ. Давайте mahsulot haqida ozgina gaplashamiz, потому что qanaqa mahsulot bilan ishlaymiz sizlar bilan, buni ham bilishimiz kerak. Nimaga именно shu mahsulot? O'zi qizlar biznes boshlayotganingizda sizlar qarashingiz kerak, ketadigan mahsulotmi? Misol uchun yaxshi ketadigan narsalar nima? Oziq-ovqatlar, to'g'rimi? Misol uchun, как бы agar biznes boshlasangiz, oziq-ovqatlar bilan как бы yutqizmaysiz. Потому что в любом случае odamlar ovqatlanadi, в любом случае shu narsa как бы востребован, kerak. Kiyim-kechak тоже, да, sezon-sezon odamlar almashtiradi. И, конечно, bu продукция естественного спроса гигиена вассталар, мысал үшін, да? Өзі компания Арифлеймінде 1400-дан ашық мақсулаты бар, позициялар бар, то есть жүнді көп ассортиментті нәрселі бар, выбирай не хочу қолыған естелі осыз болады. И вот, и да, действительно сифатли мақсулат. То есть, хар күн ішлетілерген мақсулат, бұ дегені түгейді, мысал үшін, да? Йоқ, ман бұ бизнесмен шуғылламеймін, чүнкі ман башыма умума юмеймін диоми дейшін, правильно? То есть, в любом случае, хочеш, не хочеш, бизнесмен хар ой барып, шампунь оламыз, соғын, гелля душы, зубная щетка оламыз, элементарно, шынан, нәрсел бұна фойдаланамыз, дорымы? Еткенде, компанияның ассортименті, опять же, котты, декоративная косметика бар, да? То есть, бармы команда, хозы, сұхбатымызды бойынан геолан қызлы, плюс койылы. Я қанақадыр там, не знаю, манаман деген, бойами ман деген, айолан бабар қанақадыр там пудры сұрышу мүмкін, туш сұрышу мүмкін, дорымы? Қалам қояды ма? Бабар, айол кіші, бабар, айол кіші бұл қолады, дорымы? Окей, майлы, вообще бойами ман, сезам қанады кремлі ішләтшіз мүмкін, қол крем ма, там, не знаю, SPF ishlatasiz, может быть, ajillaga krem kerakdir, да, ну как бы опять, да, то есть mashinaqa parvarishlaydigan mahsulotimiz ham bor. Bormi oramizda qizlar vitaminli ichadigan yoki farzandlariga vitaminlar beradiganlar bormi? Plus qo'yinglar тоже gruppaga bilishim uchun. Вот, да, то есть mana bo'yanadiganlar bor ekan, отлично. Vitaminchiklar berasizlarmi farzandingizga? Qizlar yoki bermaysizlarmi? Plus minus qo'yinglar, чтобы bilishim uchun, потому что hozirda bu narsa действительно odamlar shunga e'tiborli bo'lishni boshlayapti. Qanaqadir da farzandlariga nima deydi?
уже да өсіп баратқан да рожлаватқан организмге да шу нәрсені түшіріп беріп жатыр что витаминлер керек в любом случае потому что керек болған там минералдар витаминлер бәрібір азық ауқатларда ауқатланыватқанды ала алмайды вот то есть бізде шынақа философия категориямыз ам бар да витаминчиктеріміз ам бар қыздар қысқасы да жүде көпті махсулот жүде көпті ассортимент выбирай не хочу сыфат қыздар 57 жыл Да, bu опять же hazil aytgan gap emas 57 yildan beri ishlab chiqarib kelyapti ishlab chiqarish mahsulotlari опять же o'zi ishlab chiqarishi ham да как бы bu aytganimizki boya katta gap chunki да ishlab chiqarishi uchun nima bo'ladi har xil proverkalar bo'ladi har xil o'zini standartlari normalari bo'ladi вот sertifikat качества mana e'tibor bersanglar bo'ladi GMP standartimiz bor misol uchun velosifik kategoriyamizda shu vitaminchiklarimizda GMP bu eng высокий фармакологический стандарт качества hisoblanadi то есть просто так GMP ni yopishtirib qo'ymaydi hech qaysi да компания то есть misol uchun аптекаga tushib o'sha vitaminchiklardan so'rasangiz hammasida ham GMP standart bo'lmaydi misol uchun аптекадagi turgan vitaminlarda ham hech qanaqa GMO ishlatilmaydi абсолютно действительно toza mahsulot даже bir xil mahsulotlarda веганский оно сертификаты бар то есть веганский сертификат бу хич канака животный маслотла кошель миллион сертификат хакада да дальше да то есть ну friend of the sea деген качество сертификаты бар кыскасы росса коп хахыл да серьезно стандартлары бар поэтому бемало да қорқмастан ишлатсез болады қорқмастан ишлатсез болады мана машу махсулотлар билан ўзи биласан 8 йил давомида машу ўзимиз махсулот билан фойдаланиб келяпман и жуда яхши кўраман серьезно жуда жуда яхши кўраман эффектини сезганман айниқса айтгандик машу детские витаминчиклада омега-3 просто мана сирли махсулотим иммунитет учун болларимда кўрганман эффектини ривожланишида зехнида да действительно жуда кучли махсулот ишласам бақиришни мана ишлаймиз да вот қарайлар натижалар ҳақида гапирсак кремларимиз ва пигментатсияга қарши қарайлар да қанақа доғларни йўқотиб берган акне яъни да доначалар ҳар бир прыщиклардан да ёрдам берган ана қарайлар қизимизга дальше mana ozishga yordam beradigan kokteyllarimiz bor tasavvur qilinglar то есть bitta kokteyl как бы stressовый ситуация stressовый holatga solmasdan sizni organizmingizni ozishga yordam beradigan kokteyllarimiz bor и при этом 100% натуральный qizlar 100% да toza mahsulot makiyaj да декоративный качество косметикамыз ham да sifatli дальше mana молодость qareylar ajinlarni qanaqada tortib qo'ygan yaxshi да как бы без всяких уколов да тарелаштырып беради soch o'sishiga yordam beradi immunitetni mustahkamlashtiradi vitaminchiklarimiz тоже e'tibor bersanglar bo'ladi qisqasi mana shunaqa mahsulotlarimiz bor va qanaqa qilib biz mana shu mahsulotni aylantiramiz да uchta usuli bor birinchisi bu o'zingiz uchun xarid qilishingiz mumkin как просто экономия qilasiz ikkinchisi bu sotishingiz mumkin да но birinchi ikkinchi usuldan siz unaqa katta foyda ko'rmaysiz sotsangiz ham да cho'michingizda qanaqadir foyda qolishi mumkin но опять же unaqa katta biz sizlar bilan да mana shu boshida gapirgan daromadlar как бы u usullar orqali topilmaydi как раз таки jamoaviy оборот orqali bu uchinchi usul biz sizlar bilan 4-5-6 million daromadga chiqamiz jamoaviy оборот yaratib jamoa bilan birgalikda bizni katta katta tovar оборотlarni qilamiz mana shunaqa ketdi дальше o'zi bu jamoaviy оборот haqida gapiramiz o'zi mana shu usul orqali hozir juda ko'p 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 kompaniyalar banklar blogerlar даже там не знаю yandeks да taksi ham mana shunaqa mana shu usul orqali foydalanadi bilasanmi то есть rekomendatsiya kimnidirda там не знаю taklif qilgan sani promokoding bo'yicha поездка qilsin sani promokoding bo'yicha o'sha taksi chaqirsin да sanga ham plyus и odamingga ham o'sha taklif qilgan odamingga ham plyus qilamiz deb даже yandeks taksi ham mana shu usul bilan hozir foydalanadi lekin hech qaysi biri Oriflame beradigan foydani sizga bera olmaydi chunki Oriflame da уже tarmoqli marketingda 57 yildan beri то есть juda katta tajribaga ega так вот qanaqa qilib biz jamoaviy оборот yaratamiz давайте shuni gaplashamiz mana siz a'zo bo'ldingiz o'zingiz uchun o'zingizni kabinetingizdan kerak bo'lgan narsani xarid qilishni boshlaysiz misol uchun shampun ishlatamizmi ishlatamiz sovun ishlatamizmi ishlataмиз atrofingizdagi odamda manaman degan qo'shningizda там не знаю vannaxonasiga kiring полкаlarda bizada bor mahsulotlar turadi qarindoshingiznikiga boring kosmetichkasini oching bizada bor mahsulotlar o'sha yerda bo'ladi aptechkasini oching bizada bor mahsulotlar bor то есть birinchi qiladigan ishimiz то есть o'zimizdan boshlaymiz mana siz a'zo bo'ldingiz o'zingizni odatiy magaziningizni internet magaziningizga almashtirasiz o'zingizga kerak bo'lgan yaqin atrofingizdagi odamlarga kerak bo'lgan narsalarni o'zingizni
da kompaniyangizdan o'zingiz internet magazinizdan, ya'ni o'zingiz kabinetingizdan xarid qilasiz. Da kompaniyaga buyurtma joylashtirasiz, kompaniyani o'ziga to'laysiz i kompaniyani o'zi sizni eshigingiz tegish mahsulotingizga yetkazib beradi. То есть mana shunaqa. Получается, siz nima qildingiz? Siz da o'zingizdan boshladingiz, shaxsiy iste'molingizdan boshladingiz. Dalishi 5 ta odam taklif qildingiz, ishlaydigan. Opet же 5 ta odam taklif qildim, men всё milliarder bo'lib ketdim degan emas, da? То есть bu 5 tani orasida просто iste'molchilar ham bo'lishi mumkin da. No, именно 5 ta pul topmoqchi bo'lgan, daromadga qiziqayotgan odamlar topdingiz deylik. Ular ham sizning ketingizdan qaytaradi. Ular ham o'z uchun, yaqin atrofidagi odamlar uchun kerak-kerak bo'lgan narsasini xarid qildi. I ular ham da sizni ketingizdan qaytarib 5 tadan odam taklif qilishni o'rgandi. 5 tasi 5 tadan taklif qilsa, yuzli komandangizda jamoangizda 25 ta odam bor. A siz 5 tasini taklif qilib, ularga o'rgatdi shu sistemani. Jamoangizdagi odamlar siz qilayotgan ishni polisga qaytaradi. A siz nima qilasiz? Siz o'zingiz uchun, yaqin atrofingizdagi odamlar uchun kerak-kerak bo'lgan narsalarni xarid qilasiz, ya'ni shaxsiy iste'mol qilasiz, aql bilan xarid qilasiz. Idarishi sistema bo'yicha ishlayapsiz, to'g'rimi? Siz shu narsa siz o'z odamlaringizga o'rgatib borasiz. 25 tasi yana 5 tadan taklif qilsa-chi, jamoangizda uje 125 tadan oshiq odam bo'ladi. Tasavvur qiling, 25 tadan oshiq odam. A siz atigi 5 tasini taklif qildingiz. Inni obязательно, что hammasi bilan o'zingiz lichni ishlashingiz kerak. Ne, da? То есть siz o'zingiz odamlaringiz bilan ishlaysiz, ularga o'rgatasiz ishlashni. Mana shunaqa qilib dublitsirovanie bo'lib, da? То есть sizning odamlaringiz o'zining odamlari bilan ishlab, o'zining foydasini topib ketadi. Endi tasavvur qiling, o'rtacha misol uchun har birta siz jamoangizdagi odam misol uchun 600-700 milli xarid qildi deylik. Shu da, то есть oyda там o'ziga там, может быть, qarindoshiga nimadir kerak bo'lib qoldi, там shampun, sovun, может быть, vitaminchiklaringiz yo'q qoldi, да, и постоянно, да, уже эффектны ko'rganiga zakazda tushib o'shanda mahsulot iste'mol qilib kelyapti. Qisqasi 125 tadan oshiq odam, misol uchun 600-700 milli narsa xarid qilsa, sizning оборотingiz уже 80 milliondan oshadi. A siz, ishorasiz, atigi 5 ta odam taklif qildingiz boshda, to'g'rimi? 80 milliondan oshiq sizning оборотingiz, sizning foydangiz. Sizlarga mikrofoningizni yopib qoldi, deng. Sizda toza foydangiz 4, 5, 6 million so'm bo'ladi. Mana shunaqa, то есть jamoaviy оборотni biz mana mashinaqa yaratar ekanmiz. То есть o'zimizdan hammasi boshlanadi. Dal shu uje sistema bo'yicha ishlaymiz qizlar. Sistemaga da, то есть sekin-sekin kirib borasiz. Birinchi qadamingizni qo'yganingizdan keyin sekin odamlar bilan ishlashni o'rganasiz. Qisqasi hammasini o'rgatamiz. Endi tasavvur qiling-da, siz sarmoyasiz. Qattanda, как бы, agar oddiy biznes oladigan bo'lsangiz, siz o'zingiz juda katta pullik kishingiz kerak-da, misol uchun o'sha biznesni boshlash uchun. A bu yerda siz menga lishni pul bermaysiz, direktorga, sponsoringizga, там, наставник, hech kim, kompaniya, hech kimga bir so'm pul lishni bermaysiz-da? Mana shu biznesni boshlab, noldan boshlasangiz, borishcha shu biznesni boshlab olasiz. O'z uchun kerak bo'lgan narsalarni xarid qilib boshlab olasiz, apayajda, то есть tugitgan, nima bir olinadigan, ishlatiladigan narsalarni olib, mana shu biznesni boshlab olasiz. Tasavvur qiling, agar ja xohlamasangiz, misol uchun sotib olsangiz bo'ladi, ja ishlatgingiz kelmasa. Вот sarmoya yo'q. Hech qanaqa risk yo'q. Потому что как бы siz katta pul tikmasangiz, qanaqa risk bo'lishi mumkin? Hech kim nomiga o'zi uyingizni переписывать qilib o'tkazmaysiz misol uchun, да? То есть тоже как бы да, риск yo'q, переживать qilmasangiz bo'ladi, yo'qotadigan narsangiz yo'q. Nimadir olsangiz olasizlar, lekin yo'qotmaysizlar qizlar. Ketdi dalishi. Millionli оборот yaratilgan sistema bor. То есть siz да, опять же biznes boshlayotganingizda voy, men qanaqa qilaman, qanaqa ishlayman, qanaqa odamlar taklif qilaman deb boshingizni ortib, ana qilib o'tirishingiz shart emas. Biz sizni o'rningizga uje hammasini tayyorlab, uje o'ylab qo'yganmiz. Nima deydi? Mana tayyor velosiped bor-da? Ya, то есть siz yangi velosipedni o'ylab topishingiz shart emas. Mana velosipedni uje o'ylab topib mana qo'yganmiz. Siz просто mana shu velosiped ustiga o'tirib, haydashni o'rganib, haydab ketishingiz kerak i всё. Tushundingizmi? Mana shunaqa. I katta stabilni daromadga olib keladigan biznes ekan bu. То есть siz hozirda direktor darajasiga biz siz bilan harakat qilamiz va bizning birinchi maqsadimiz shu bo'ladi, да, то есть sekin-sekin ko'tarilib direktor darajasiga harakatlanamiz. Direktor darajasining daromadi shu где-то 4, 5, 6 million bo'ladi. A dalishi siz уже sistemani tushunib olasiz. Nima qilish kerakligini siz konkretni bilib olasiz. Да, то есть nima qilish kerak, nima qo'yish kerak, qanaqa ishlash kerak, siz уже shu narsani bilasiz i уже dalishi o'zingiz xohlaganingiz chetida harakatlanib ketursangiz bo'ladi. То есть siz bir marta sistemani o'rganib, уже дальше o'zingizni желаниелеризге qarab, o'zingizni амбициялеризге qarab, intilishlaringizga qarab, mana shu sistema bo'yicha dalishi ishlab ketursangiz, shunga yarasha da mehnat qilsangiz, shunga yarasha sizning daromadingiz ham oshib borar ekan. Xohlasangiz 10 million topsangiz bo'ladi, xohlasangiz 15 million, xohlasangiz 20 million. То есть bu yerda patolog degan narsa yo'q.
siz o'zingiz mehnatingizga yarasha bu yerda foydangizni ko'rar ekansiz. Mana shunaqa. То есть, да, вот mana shunaqa biznesga sizni hozir taklif qilamiz. Masalan. Вот. Так, кетту дальше. Кетту дальше. Энди азгина статистика, да? Давайте тоже ради интереса ваш нарса интернет топса болады, уз интернеттан топган машу нарсаны. Вот, O'zbekiston aholisi daromadlari haqida ma'lumotda. Nisbatan deb kutishga vaqt yo'q. Hozir azob bo'ldingizmi? Hozir harakat qilishimiz kerak. Qizlar bormi hozir oramizda ishlaydiganlar? Yoki mo'jbut uydilaringiz ishlaydimi? Da, bormi shunaqa? Kimni da, misol uchun oilasini, допустим, kimdir ishlasa, necha pul topishadi? Oylik bitta oylik daromadda foyda qancha, misol uchun, hozirgi ishlayotganlarda O'zbekistonda? Kim biladi? Yozinglar qizlar. O'rtacha oylik hozir qancha O'zbekistonda qizlar? Men hozir katta-katta oylik haqida gapirayotganim yo'q, потому что da bor, misol uchun o'zim ham tanishli qarindoshlarimiz bor. Prezidentga ahranada ishlab qancha 10 million oshiq topadi. Shunaqa oyliklar ham bor. Nobeji hamma prezidentga ahranada ishlamaydi, to'g'rimi? Qabi 10-15-20 million topish uchun. O'rtacha oylik, средний, da, oddiy odamlar, misol uchun O'zbekistonda hozir qancha topishadi qizlar? Kim menga aytadi? Davayt, men bilan gaplashinglar. O'zim bilan o'zim gaplashib o'tirishni yoqtirmayman. O'rtacha hozir oylik O'zbekistonda qancha yengilida, то есть agar sizlarda mo'jbilda opitilda bo'lsa, misol uchun, mo'jbil o'zingiz ishlagansiz yoki xo'jayiningiz ishlaydimi yoki qaynonangiz ishlaydilar. O'rtacha oylik hozir qancha qizlar O'zbekistonda? Потому что, да, bu statistika internetda, в принципе, topdim shu informatsiyani. Но menga sizlarning fikringiz muhim, потому что, да, это baribir живой odamlar fikri, да, bu boshqa narsa. Так. Hech kim yozmadi, hech kim либо bilmaydi, либо hech kim mani eshitmayapti. Либо hech kim gaplashgisi kelmayapti mana bilan. Shu tamizlar qizlar, au. Kami 1 million. Так. Yaxshimizni olib ketmisiz? Так. Ещё. 1 million. Ну. Menimcha o'rtacha 3-4 million bo'lsa kerak-da. 2 million. 2 million, 2-3 million. Так. Qaranglar-da, то есть rahmat kattakon, da javobingiz uchun. Вот qaranglar, statistika-da, опять же, bu narsani internetdan oldim. Совокупный доход на душу населения, да, то есть bu общий, вот bir yillik dohodda, совокупный доход на душу населения, bitta odamni o'rtacha oyligini, да, statistikasini chiqarishibdi. Qaranglar, sizga душевой номинальный совокупный доход населения оказался выше среднереспубликанского значения в Ташкенте. То есть Ташкентда eng kattasi bo'pti. O'tgan yil 23-chi yilni hozir nazar tutdi. A так o'zi o'rtachasi 20 million bo'lgan ekan, qarang, 23-chi yilda. O'rtachasi 1 yillik daromadi 20 million bo'pti aholisi, oddiy aholisi. Toshkentda kattaroq bo'pti, da, то есть ko'proq topishar ekan, 44 million ekan, da buni agar 1 yilga bo'lsa, 12 oyga bo'lsa, deydi 3,5 million bo'ldi. То есть Toshkentda o'rtacha oylik 3,5 milliondan boshlanar ekan. Dalishi 3,5 million ekan. Navoiy 31.4, тоже 12 ga bo'lasiz. Buxoro 23.5. Toshkent oblasi 20.7. Xorazmda 20.1. Tasavvur qiling, qattadur mana Qoraqalpog'istonda 14.6. Namanganda 15.1 bo'pti. Farg'onada 15.7 ekan qizlar. Endi o'da, то есть qaranglar. Да, понятно, kimdir 1 millionga ham, да, там barakasini Alloh bersa, да, в принципе 1 millionga ham qanaqadir eplab ketadi, да, то есть yashaydi, ro'zg'orini qanaqadir eplaydi. 3 millionga ham eplasa bo'ladi, в принципе. Но, qizlar, bundan ham yaxshi topsa bo'ladi-yu, qizlar, to'g'rimi? То есть kim etdi sizga, что невозможно? Kim etdi sizga, что mana hozir sizni, допустим, siz topayotgan yoki xo'jayiningiz topayotgan daromad, всё, mana shu patolog deb kim sizga etdi? Bundan ham yaxshiroq, да, да, как бы oldinga intilsa bo'ladi-yu, правильно? Можно же увеличить доход. Hozirgi yashayotganingizdan ham yaxshiroq yashasangiz bo'ladi-yu, правильно? То есть siz o'zingiz shu narsani ruxsat berishingiz kerak, siz shu narsani tushunib berishingiz kerak, что всё возможно. Mana hozirgi shablondan, mana shu hozirgi shablondan chiqib ketish imkoniyati bor sizlarda qizlar. Mana shu biznes bilan birga siz o'zingizni daromadingizni, qo'shimcha daromadingizni topishingiz mumkin. Oilangizning byudjetiga qo'shilishingiz mumkin. Понимаете? Да, то есть o'zingiz xohlayotganingizdek yashashingiz mumkin, farzandlaringizga xohlayotgan narsasini olib berishingiz mumkin. Bola puliga qarab qolmasdan yoki da, faqat dolgligi puliga ketkazmasdan, kreditligi, nalogligi, qarzligi puliga ketkazmasdan, да, то есть o'zingiz uchun, ota-onangiz uchun
nimadir qilib berishingiz mumkin. Bu uchun hammasiga pul kerak qizlar, конечно же. И вот hozirda biz sizlar bilan boshda aytganimdek, kuchga vaqtimiz yo'q. Agar kutib o'tirsak, voy qanaqadir tamizda prezident qaror chiqazar, tamizda nafaqa pulni ko'paytirib berar, yoki tam oylilarni oshirib berar deb kutib o'tirsak, qizlar uni kutib o'tiraveramiz-da, to'g'risi. Poyetimi kuchga vaqtimiz yo'q. Mana siz mana shu biznesga qo'shildingizmi? Mana siz keldingizmi shu biznesga? Значит, hozir sizni vaqtingiz kepti mana shu biznesda qanaqadir o'zingizni sinab ko'rishga. Siz mana shu yerda, mana shu yerdamisiz? Значит, rizqingiz shu yerda bor ekanda, Alloh sizni shu yerga olib kelib qo'yibdi. Shu narsani o'ylab ko'ringlar qizlar. Men shunga ishonaman, shuda hech narsa prosta tak bo'lmaydi, to'g'risi. Hech narsa prosta tak bo'lmaydi. Biz sizlar bilan da doim bo'lishimiz kerak bo'lgan joyda bo'lamiz. Doim bizlar hayotimizda bo'lish kerak bo'lgan narsa bo'ladi. Mana shu biznes ham sizning hayotingizga prosta tak kirib kelmadi. Может быть, siz ham hozir agar o'zingizga shans bersangiz, mana shu biznes ketidan da imkoniyatlarni ko'rib, mana shu imkoniyatlarga ishonib, ko'zingiz yetsa, shu sizning qo'lingizdan kelishiga, a в любом случае qo'lingizdan keladi, agar siz o'zingiz apesha shunga ishonsangiz. Mana shuncha oddiy qizlar, oddiy qishloq ayollarini qo'lidan kelyapti. Mana qo'limdan kelgan qizlar, mana qanaqadir zo'r tamiza oiladan emas, как бы oddiy qizman-da, misol uchun zo'r joyim yo'q mana hech qanaqa. Lekin o'zimda daromadim, o'zimni foydam mana shu biznes ketdan-da topib yuribman-ku qizlar. Sizlarni ham qo'lingizdan keladi. Poyetimda o'ylab ko'ringlar. O'ylab ko'ringlar. Обязательно o'zingizga shans beringlar, mana shu sizga Alloh ochayotgandan imkoniyatdan foydalanib qolgani. Итак, давайте xulosa. Qatdan daromad topamiz. Da, то есть biz sizlar bilan kompaniyani оборотini qilamiz, o'sha jamoaviy оборотini qilamiz. Da, то есть odamlar bilan ishlaymiz, jamoamizni kengaytiramiz, komanda bilan ishlab, jamoaviy оборот qilib, kompaniyani mahsulotini aylantirib yurg'izib beramiz. Shuning uchun kompaniya bizga pulimizni beradi. Да, то есть qanaqa daromad topishingiz mumkin? 4-5 milliondan boshlanadi, endi siz bizga taklif qiladigan daromad, потому что direktor darajasiga siz taklif qilamiz. Да, bizga direktorlar kerak, menga qizlar direktorlar kerak. Juda-juda direktorlarni ko'payishni xohlab ketyapman. Вот прямо, не знаю, anchadan beri o'zim lichna direktorlar chiqazmadim. Вот прямо chanqab ketyapman-da, shunaqa direktorlar shunaqangi chiqazib ketyapti. Yengida qanaqadir 4-5 million daromadini topadigan, yengi 12 million sum premiyasini oladigan odamlarga xohlamam mana shu odamda komandada chiqishini. Poyetimi da, to'g'ri harakat qilib, shunga harakat qilib intilyapman. Bu, to'g'ri, qo'limdan kelgancha bor bilimimni beraman. Qo'limdan kelgancha poddershka qilaman, no harakat qilishingiz kerak bo'ladi o'zingiz ham. To'g'ri, qanaqadir patolog bo'lsa yo'q, aytganimizki 4-5 million xohlasangiz, sizga yetarli bo'lsa, shu pulni topib yurishingiz mumkin. Dalshu уже da o'zingiz harakatingizga yarasha xohlasangiz 10 million xohlasangiz, 20 million xohlasangiz, 30 million. Mana sponsorim qizlar 28 yasharli qiz 29 ga to'ladi ko'ring. 30-40 million topadi har 3 haftada. 30-40 million topadi, tasavvur qiling. Bu, dalishi, qancha vaqt boshda talab qilinadi? 2-3 soat boshda yetadi sizga, shtobi mana shu sistemani o'rganib olib o'zida, как бы, aniqlash uchun, попробовать qilishingiz uchun. Вот. Дальше kim sizga yordam beradi? Da, sizga sponsoringiz yordam beradi, men yordam beraman, da, to'g'ri, menejerlaringiz yordam beradi. Ya qanaqa o'rgatiladi? Online. Onlayn sizlarga o'rgatamiz. Sir bo'lmasa siz oyligingiz qancha? Sirmas, конечно, qizlar. Har safar har xil 7, 8, 10, 12 million da, то есть постоянно по-разному, потому что o'zim qanaqa ishlasam shunga yarasha pul topaman. Qanaqa harakat qilsam shunga yarasha pul topaman. Vot hozirda maqsadlarim mana kengaydi. O'zbekistonga qaytmoqchimiz, da boshda aytganimdek, O'zbekistondan uy olishimiz kerak, потому что xo'jayinlar buxoroliklar, Toshkentda yashamoqchimiz. Uyomoqchimiz, bunga nima kerak? Конечно же, pul kerak. Da, da hozir maqsadim daromadimni oshirish, chunki xo'jayinimlar bilan birgalikda bir qo'shilishib, tezroq uy olishga. Shunga menga direktorlik kerak. Shunga menga pul topadigan odamlar kerak, потому что mana komandamda pul topadigan odam chiqsa, o'shanda menga ham yaxshi bo'ladi. Bu biznesda boshqasiga yordam berib, biz o'zimizga yordam beramiz. Hozir Moskvadan hisoblayman. Halolligi haqida aytib bering. Ну, опять же, halolligi haqida deysiz, вот hozir shuncha eshitdingiz-da, да, вот nima deb o'ylaysiz? Qanaqadir ne to narsaga siz taklif qilganimdek tuyuladim sizga shu narsa. Как бы qanaqadir pul tikiladi deyapmanmi? Qanaqadir не знаю, birovni ketidan ham qanaqadir sutxo'rlik qilib foiz ishlaymiz deyapmanmi? Нет, biz chisto действительно система, бизнес системаны boshlayapmiz. Bu haqiqiy, realni biznes. Chunki, то есть internetdan biz sizlar bilan mana shu biznes bilan ishlaymiz. И плюс при этом, да, действительно, ko'p sertifikatlari bor, да, именно Indoneziyada misol uchun halol sertifikatini bergan, mahsulotiga halol sertifikatini olgan, juda ko'p musulmon davlatlarda ishlab kelyapti, juda ko'p musulmon liderlar bor bu biznesda, да. Ну, опять же, вот o'ylab ko'ring-da, bizani ishimiz hozir aytib o'tganimdek,
да, қачонки мисол үчүн ман мына да ритуал мага директорлук керек болмо. Манын максатым пул топтоп адамдарды чыгарыш. Шунга ham bepulga o'rgataman, qancha vaqtim kerak bo'lsa sarflayman, poddержка qilaman, motivatsiya, то есть вот o'zimda bor narsani sizga berishga tayyorman, agar siz ham harakat qilib ishlasangiz, bu qarsi ikki qo'ldan chiqadi. Вот. И qachonki siz pul topishni boshlasangiz, o'shanda man foydaga chiqaman. Aytam to, что там заказ урдингиз и там tepadagilar maza qilib yuradi. Нет, да? То есть siz ishladingiz, tepadagilar maza qilib yuradi. Naоборот. Qachon siz pul topishni boshlasangiz, o'shanda sizning sponsoringizga yaxshi bo'ladi. Tushundingizmi? Mana shunaqa biznes, то есть biz boshqasiga yordam berib, o'zimizga yordam berar ekanmiz. Boshqasiga da qanaqa turishi sistema orqali daromadga chiqishiga yordam bersak, bizga foyda bo'lar ekan. Buni da keyingi darslarda sekin-sekin bilib olasizlar, o'rganasizlar. Misol uchun mana da qisqacha da tushuntiraman. Misol uchun mana siz taklif qilgan odamlaringiz, da misol uchun mana bunisi direktor bo'lsin, bittasi direktor bo'lsin, da. Direktor bo'lsa, hech daromadga chiqsin, o'zining jamoasini rivojlantirib boradi. Siz o'rgatgan sistemangiz bo'yicha harakatlanadi-da. Bittasi foyda topishni boshlasa, siz taklif qilib, siz tufayli, da, to'g'ri, o'zining hayotini o'zgartirishni boshlasin, sizga kompaniya premiya beradi. Da 18 million so'm bitta odamga yordam berganingiz uchun premiya beradi. Shunga yarasha daromadingiz ham oshadi. Ikkinchi odamingiz misol uchun to'g'ri foyda topishni boshlasin. Sizga 22 million so'm premiya beradi. Ikkinchi odamga yordam berganingiz uchun. Tushunasizmi? To'g'ri, shunga ham da bir xil mandan so'raydi. Sizga nima foydasi bor? Bepulga menga o'rgatib deydi. Tak hamma ma'no shunda de. Biz o'rgatamiz, shu foyda topish uchun odamlarimiz. Tushunasizmi? Вот. То есть будто qanaqadir не то narsa yo'q. Bir-birini haqqini yeb qo'ymaymiz, alhamdulillah. Да, то есть biz ham ancha shu sistemani o'rganganmiz boshida xo'jayinimlar bilan. Mana shunaqa paytim bemalol ishlashingiz mumkin. Natijada nimaga erishasiz? Da, haqiqatan siz uyingizdan turib daromad topishni boshlayotgansiz. Farzandlaringizni oldida, da, men hozir agar ko'rganingizda qo'limda bola muxlatib o'tiribman, da, tervatib, ipretib sizlar bilan hozir ishlayapman, sizlar gaplashyapman, da. Bu meni ishim. Uyingizdan turib hech qayerga chiqmasdan da daromad topishni boshlaysiz. Qanaqadir quvnoq aql jamoaga qo'shilib olasiz, oldinga intiladigan, doim bir-birini poddержка qiladigan, bir-biriga yordam beradigan, da, negativ bo'lmaydigan, da, qanaqadir jamoaga qo'shilasiz. И в любом случае atrofingizda qanaqa odamlar bo'lsa, siz ham o'shalarga tortib, siz ham o'shalarga o'xshab ketasiz, da, bu narsani bilsangiz kerak. O'ta ko'da, sizlar mana shunaqa nima deydi, atmosferaga tushib qolasizlar. O'zida sekin sezasizlar guruhlarimizga, da, guruhlarimiz kuzatsanglar mana shu atmosferasini. Bepul chet el sayohatlarga erishasizlar qizlar, da, aytganimdek, kompaniya bilan o'zi mana shu kuzda 3 kun bepulga sizlar aylanib kelishingiz mumkin. Sekin-sekin daromadlarni oshirib borasizlar, da, misol uchun boshida va'da qilmayman qizlar, сразу a'zo bo'ldingiz, tanizdan millionni topasiz demayman, no, asta-sekinlik bilan daromadingizni oshirib borasiz. Boshida misol uchun da 300 ming so'mgacha foyda toparsiz. Keyin 400, 500 ming, 600, 700 ming, keyin 1,5 milliongacha. Keyin tanizdan 2 million, 2,5 million, 3 million. Mana shunaqa qilib sekin-sekin-sekin ko'tarilib, tajribangizni oshirib, odamlar bilan ishlashni o'rganib, siz mana shu sistemada da ishlab-ishlab harakat qilib daromadingizni ham oshirib borar ekansiz. Дальше уже премиялар boshlanadi. Aytganimdek-ku, да, то есть direktor darajasi uchun mana 12 million so'm premiya, да, katta direktor, agar tegizda bitta уже, да, sizning maqsadingiz уже o'zingizning yo'lingizdan odamlarni olib ketish bo'ladi. Xuddi mana hozir men sizlarni o'zimning yo'limdan olib ketaman, да, o'zimni daromadim, o'zim topadigan daromadga sizlarni olib chiqish mana maqsadim, да. Yo'q, xuddi shunaqa siz ham, да, direktor bo'ldingiz, 3 4 5 6 4 5 6 million topishni boshlaysiz. Ketingizdan sizga ishonib kelgan odamlarga o'zingiz yo'lingizni ko'rsatasiz, o'zingiz qilgan ishni o'rgatasiz. Xuddi shunaqa siz ham ketingizdan direktorlar chiqishni boshlaydi, да? То есть сиз юлингиздан юриб кеётган одамлар пайдо бўлади. Даромадга чиқаётган одамлар айтганимдек пайдо бўлади. Битта одам учун мана 18 миллион, олтин директор 24 миллион, бо 22 миллион дима, 24 миллион, да, то есть иккита директор учун, учта директор, да, учта одам командангизда пул топиш бошласа 36 миллион сум. Ну, конечно, қизлар, бунга вақт керак. То есть айтганимдек, сиз ўзингиз секин-секинда кўтарилиб борасиз, даражалар бўйича, поғоналар бўйича. Сиз ҳам одамларингиз худди шу йўлдан юриб боради. То есть kamida qizlar o'zingizlarga yarim yil vaqt beringlar. Yarim yil sinab ko'ringlar o'zingizlar mana mana shu biznesda. Любой biznesda vaqt kerak qizlar. Да, там, не знаю, qanaqadir daraxt eksangiz, ertasi kuni sizga уже там mevalarni pishib, там, nima deydi, uzib yomaysiz, да, o'sha mevalarni. В любом случае vaqt, e'tibor, да, talab qiladi. Hozir nima qilishimiz kerak? Значит, birinchisi,
o'rganib olishingiz uchun o'zingizga vaqt ajratishingiz kerak bo'ladi. Aytganimdek, darsliga qatnashing, onlayn darslarimiz bo'ladi bizada har kuni qizlar raspisaniya bo'yicha bepul hammasi. Dalishma bu ilovani o'zingizga tortib olishingiz kerak bo'ladi. A'zo bo'lishingiz bilan sizga SMS kod boradi. Qizlar bir xil qizlar men taklif qildim bugunda, menga a'zo bo'lgan qizlar hali sizlarni komandamga qo'shishga ulgurmadim, endi a'zo qilaman. Endi sistemaga qo'shib o'zimni jamoamga qo'shib qo'yaman. Darsliga SMS kod boradi. Aktivlashtirib kelib, mana shu ilova orqali o'zingizning kabinetingizga kirib, zakazilarni urib, birinchi zakazilarni joylashtirib, odamlar bilan ishlashni boshlashingiz mumkin bo'ladi. Dalisha, birinchi buyurtmamizni joylashtiramiz, aytgandik, hammasi o'zimizdan boshlanadi. Da bosh deb o'tganimdek, da o'zimiz uchun, yaqinlarimiz uchun kerak bo'lgan narsalarni xarid qilib, o'zimizdan boshlaymiz. 25 balldan da birinchi buyurtmangiz boshlansa, уже ichki guruhlarga qo'shilib, уже millionlar topadigan, daromadlar topadigan sistemani sizga o'rgatamiz. 25 ball plus minus 250 ni atrofida bo'ladi. Nima olishingizga qarab 250-300 ni atrofida bo'ladi. То есть ichki guruhlarga qo'shilib, уже sekin odamlar bilan ishlashni boshlaysiz. Ya katalog tashiymiz, katalogdan nimalandir ko'rasiz, tanlaysiz, aytganimdek, то есть там сен ванныхонезге кирин, косметичкезе очень уйдигилардан сорин, может быть, кимгадир дезодорант, кимгадир крем, оёк крем, юз крем, там сен атыр кимгадир керек болушу мүмкүн, там совон, может быть, шампунь тигеват, может быть, фарзандларыңызга нимадир керек. Кыскасы, да, то есть аткандай каталогдан тандап аласыз. Сизге арзанроо барады каталогдан, да, биринчи заказыңызга, биринчи буйрукмеңизге сизге 15% арзанроо барады. Хар битта махсулотта өзүнүн баллары болот. E'tibor bersangiz, ko'proq ball beradigan mahsulotlar bor. Masalan, atirlar ko'proq ball beradi, kremlar ko'proq ball beradi. Velosfe kategoriyamizda, ya'ni o'sha vitaminchiklarimiz ko'proq ball beradi. Da, agar e'tibor bersangiz, hozir ko'rsataman ana katalogda. И вот, да, nima olishingizga qarab o'sha ballar qo'shilib boraveradi. Misol uchun, tam mana tush, допустим, да, tush kerak bo'lsa, mana bu narxdan sizga arzonroqga boradi. 4 ball bitta tush beryapti, да? Мышнака. Там, может быть, косметика, да, там, тоналка керек тур, да, мысалы үшін, атырлы, допустим, керек болуш. Маған зор атыр шықты, кстати. Чуда нежный, чуда приятный атыр экламады мазайын. Вот, то есть, бұл мана 23 балл сізге сразу берады. Көрдесіз, то есть, атырлы көтті балл берады. Люсиатр мана скидкада шықты тоже бұл каталогты көпчілі біләді. 19 балл берар кен. Mana divan atri bu katalogda skidkada chiqqan da, mana kremlar har xil yuz yuvadigan vositalar da skidkada bor. Qisqasi katalog ko'rib chiqasizlar, tashlayman mana katalog velosifika kategoriyamiz vitaminchiklar. Ayollar uchun, erkaklar uchun vitaminlar bor. Omega 3, astaxantin отдельно hammada. I mana omega 3 farzandlar uchun prosta qizlar mana shu bombovskiy narsa. Kimmi, nima deydi, farzandlari bo'lsa, вот mana личный shaxsiy tavsiya, sizga сразу 28 ball berar ekan, aytganimdekki, arzonroqga sizga boradi, 15% arzonroq sizga boradi. Agar obuna bo'lib oladigan bo'lsangiz, bu katalogda katalog olasiz, keyingi katalog olasiz, i 3-chi katalogda sizga mana shu mahsulot bepulga keladi. Qisqasida, immunitetga zo'r foyda beradi, rivojlanishiga, da miya faoliyatiga, ko'ziga, da qisqasi zo'r mahsulot, bemalol olib ishlatsangiz bo'ladi. I mana bunaqa multivitaminli kompleks да, тоже бар. Вот, то есть, бұл яқы қатты бал берәдіген мақсулатлы. Коктейлеріміз бар, хақласыңыз. Қызлар, кімдір микрофончик ақыл қалды. Мана дезодорантларымыз, зубны щетка, зубны пасталарымыз, сувыллы, қол крем, аяқ крем, бадан үшін хар қылды васиталы. В общем, шампуллы керек болса, гелі душылы, сувыллы, короче, росы көп нәрселі бар, короче, сейлі болады. Mashinaqa. И, да, shu bilan birinchi zakazimizni joylashtirib, sekin уже ichki guruhlarga qo'shilib, 25 balga zakazirib, odamlar bilan ishlashni boshlaymiz sizlar bilan, qizlar jonli. Darslarimiz onlayn o'tadi. Mana hozir 5 minutdan keyin keyingi dars уже bu gruppada emas, birinchi qadamda bo'ladi. Birinchi qadam darsimiz, boshlanish dars тоже yengil uchun 21:00 da o'shanga ham kirib eshitsangiz bo'ladi. Otta уже mammas boshqa direktorlar o'tadi, qizlar. То есть, mana mana shu sistema orqali foyda topib kelayotgan qizlar dars o'tadi. Поэтому тоже, да, ради интереса kirib eshitsangiz bo'ladi. Ссылкасын ташимиз. Вводный курс нашу команды СБС да хар куны расписание будучи болады. Махсулот дарсы хар куны соат 16:00 да биринчи кадам дарсы биринчи кадам гурухумузда ссылкасын тоже ташимиз. И ички гурухларда заказ урганыздан кейин уже да ички такой темалан урганып, қанақ қылып көтарыламыз, қанақ адамлан топамыз, қанақ адамлан білен ішлейміз, қысқасы көші машу, хамы мавзулан уже ички группыда сеген ургатып барамыз. Кечігінді мысалы үшін көтті дарс өттім, қанақ қылып, да, дарамат топамыз, қанақ қысап күтап қылышымыз мүмкін, да, үшін қысқасы машына доскілді чізіп, хамасын ургатып, сілеге. Shu sistema bilan tanishtiramiz qizlar jonlar. Shu в принципе всё, qizlar. Biz ishlashga odam topishimiz kerakmi, nima bilan shug'ullanamiz yoki guruhni ochib savdo qilamizmi? Qarang, siz birinchi qiladigan ishingiz o'zingiz uchun kerak bo'lgan narsalarni xos xarid qilasiz, keyin odamlarni topib, odamlar bilan ishlaysiz, потому что bizni jamoaviy оборот qilib, komanda bilan birga ishlab
shu biznesni ko'taramiz. Komanda bilan birga katta-katta abrudlar qilishni o'rganamiz. O'z uchun kerak bo'lgan narsa oldingiz, darsha odamlarni taklif qildingiz. Odamlar ham o'z uchun kerak bo'lgan narsa oldi, sizda abrud paydo bo'ldi. Katta abrud sizda paydo bo'ldi, o'sha abrudda sizni haqqingizni kompaniya sizga beradi, o'zingizni pulingiz daromadingizni beradi. Katta abrud qilish uchun-da o'rganishingiz kerak mana shu sistemani, odamlarni taklif qilishni o'rganishingiz kerak. Buni o'sha o'zimizni bo'ynimizga olamiz. O'zimiz sizga sekin-sekin o'rgatib boramiz inshaalloh, xudo xolasa. Mashna qizlar, tak, ishi savollar bormi, qanaqa? Davayda bo'lishinglar, tushunarli bo'ldimi yoki tushunmadinglarmi? Agar tushunmagan bo'lsangiz, ishi orasida, ничего страшного, zapis ham tashiman, no harakat qilinglar, onlayn qatnashgani har kuni mana shu guruhimizda bo'ladi shu darslarimiz. Ya, то есть, o'zingiz bilasizmi, katta lider aytadi, как минимум 5 marta biznes mohiyatini eshitish kerak, чтобы, да, вот до конца tushunib olish uchun nima qilish kerakligini. Поэтому, hozir hech narsa tushunmagan bo'lsangiz, это тоже норма. Да, это тоже нормально. Переживать masala bo'ladi. Mana shunaqa qizlar. Так, savollar qizlar, qanaqa savollar bor menga? Давайте, beringlar. Birinchi qada o't hozir darsdan keyin получается sponsoringizga yozasiz, ya'ni sizni taklif qilgan odamingizga yozasiz, darsni eshitdim deysiz. Qanaqa savollar bo'lsa, to'g'ri berasiz. Вот. И birinchi qadamingiz, birinchi zakazingiz urib, odamlar bilan ishlashni sekin boshlaysiz. Так, mahsulot olish uchun puli yo'q olishimiz shartmi? Pul yo'q bo'lsa, zakaz yig'sangiz bo'ladi. Da, zakaz yig'ish ham o'rgatishimiz mumkin. Tanish bilishlarga, da, to'g'ri, aksiyadagi narsalarni tashlaysiz. Da, tam shampun, sovun, gelli dusha, kimga nima kerak bo'lsa, borib magazindan emas, sizdan shu narsani zakaz qilsin. Da, sizga o'sha pulni bersak, 3 kunda da, yetkazib beradi kompaniya. Va o'sha narsani tarqatasiz, yo'q. To'g'ri, katta-katta summalarga narsalar xarid qilish shart emas. Ko'chma-ko'cha sotib yurish shart emas. Kerak-kerak bo'lgan narsa, либо o'zingiz uchun, misol uchun, qarang, bir Madina pop этот микрофон изёхып қалды. Қысқасы, да, анунга қарайсыз. Адам, нима мана шу бир ой ичида нима тугашы мүмкін? Шампунь тугаватдымы, соун тугаватдымы? Да, ошаны алып башласаңыз болады. Охласаңыз айтқандай заказ жасап башласаңыз болады. Біздің командамызда шуна қызлар болған. То есть айтады, бір сом пулым жоқ деп, даже хатта 35 000 доставкаға болмаған оша пайт деді. Ошанға қарамастан заказ жиғып, бірінші қадамды қойып, 150 баллға заказ ұрғанмын деген. Да, o'sha internetdan tanishlar bilan gaplashib, o'sha o'zini qarindoshlar bilan kelishgan holda zakazni urib olgan. Mana shunaqa qizlar, sizlarga katalog tashiman, aksiyadagi narsalarni ham отдельно tashab qo'yaman. O'zingizlardan tanishlaringizga, o'zingizlardan qarindoshlaringizga, может быть, uydagilaringizga yordam qilsanglar bo'ladi. Nima deydi? Tashlab, tarqatib, zakaz yig'ib ko'rishingiz mumkin qizlar. Ishorasi, ketadigan narsalar qimmat emas, да, потому что sizga arzonroq keladi, skidkalar bilan keladi sizga. Bemalol ish boshlasangiz bo'ladi. Gelda dushalar, sovunlar, xos hammasini tashab qo'yamasizlarga qizlar, shubani qilishingiz uchun. Zakaz yaxshi ko'rishingiz uchun. Online tarzda beriladimi? Tashab berasizmi? Nima deysiz? Katalog. Mana guruhga tashlab tashadi. Da, guruhga ssilka tashadi. Ana uni qilsangiz bo'ladi. Ichiga kirib ko'rsangiz bo'ladi. Hozir yana men отдельно aksiyadagi narsalarni ham o'zim просто olib chisto ana anu, nima deydi? Просто olib tashab qo'yaman. Endi ketadigan hamyon bob, da, ishlatiladigan narsalarni ham olib tashab qo'yaman. Oda tak juda ko'p assortimentda narsalar bor. Ssilkasini tashadim. Kirib, nima deydi? Ishchi ko'rishingiz mumkin. Mana shunaqa. Zakaz urilgandan keyin qizlar 48 soat ichida to'lovni qilamiz. Потому что keyin уже yo'lga chiqib ketadi, да, zakaz. Tarish to'lovini qilganingizdan keyin уже, да, kompaniya uni qiladi, nima deydi? Chiqazib boradi, uyingizga yetkazib beradi mahsulotlarni. Shu shunaqa. Savollar bormi yana qizlar, jonlar qanaqadir? Savollar bo'lsa beringlar. И shu bilan давайте ishimizni boshlaymiz. Так, savollar bo'lmasa, давайте, да, rahmat hammaga yetib boruvchi uchun zapisni tashab qo'yaman. Kim boshdan eshitmagan bo'lsa, kirib, eshitib, da, o'rganinglar, xudo xolisa ishlab harakat qilamiz. Hammaga omad, rahmat e'tibor uchun qizlar.